fursatdan foydalanib mehnatkash va bag'ri keng va olijanob O'zbekiston xalqini, ular qatorida bugun mana shu Andijon ahlini, jumladan faxrimiz va duogo'ylarimiz bo'lgan muhtaram otaxon va munis onaxonlarimizni kirib kelgan muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimdan muborakbod etmoqchiman. Ushbu qutlug' va barakotli kunlarda yaratgandan betakror el yurtimiz hamisha tinch va osoyishta bo'lishini sizlarga va oila a'zolaringizga hamda butun xalqimizga mustahkam sog'lik, salomatlik, qut baraka va baxt saodat yor bo'lishini so'rayman. Vatanimiz taraqqiyoti, yurtimizning obodligi va xalqimiz farovonligi uchun olib borayotgan barcha ishlarimizga Qodir Alloh o'zi madadkor bo'lsin deb har birimiz mana shunday niyatlar bilan agar yashasak, qutlug' Ramazon oyida obod masjidlarda, faizli xonadonlarda o'qilayotgan duolar ijobat bo'lsin.